Yutqizib qo'ydim yana, qimor o'ynamay o'l. Kimdan pul olsam? Jo'ra, jo'ra, pul berib tur. Bir tiyin bermayman. Sanga hayotda pul beraman. San nima qilishingni bilaman. Qimor o'ynaysan sen. Mandan pul so'ramagin. O'ynamayapman-ku, berib tur. Boring bo'lay, yo'g'ing bo'lay, yoningdagi do'sting bo'lay. Ey, yalinma, bermayman bir tiyin. Qimor o'ynaysan dedim. Berib tur, mazam bo'lmayapti. Jo'ra, rahming ham kelmaydi. Jo'rajon, jon jo'rajon, pul berib tur, juda ham zarur. Bo'pti, beraman. Faqat aniq qilib ayt, nimaga ishlatishingni. Moshinam тонировка qildirishim kerak, shtraflarni to'lashim kerak. Keyin tuning qildiraman, tuning, rostdan. Тонировка? Unga pul shart emas, oson рассрочка bor. Ey, oson рассрочка, tuning qilib beradi, to'g'rimi? Ha? Boshlang'ich to'lovsiz тонировка xizmati ham bor, to'g'rimi? Ha? Agar qancha shtrafing bo'lsa ham boshlang'ich to'lovsiz bitta pasport evaziga to'lab beradi, to'g'rimi? Ha? Agar obuna bo'lgan bo'lsang, undan ham katta скидка lar qilib beradi, to'g'rimi? Ha? A ular naqd pul bermas ekanda. If you're balling by.